Qara biz Namanganda yangi Namangan tumanidagi Binchinor hududida ikinci maktabni ko'rib turibmiz. İkinci maktab binosida juda chiroyli tadbir bo'ldi. Mana shu tadbir davomida bir narsaga amin bo'ldikki, demak bu yerda qanchadan qancha hukumat arboblari, shogirdlar, yozuvchilar, san'atkorlar chiqqanligi meni xursand qildi. Maktab direktorini men yonimga chorlamoqchiman. Oya deysiz sizlar. Yaxshi g'oya bormi? Demak, oya desa yarashadigan jihati bo'ladi. Bu maktabda mana men xursand bo'ldim. Viloyat hokimi o'qigan ekanlar. Shavgatjon, Shogirjonov, Abdurazzoqov. Va ayni paytda bizni shogirdlarimiz ham o'qigan ekan. Men xursand bo'ldim. 2-3 kursda dars berganman. Ketma-ket o'qishgan Iskandar hamroh bo'lib va Samandar hamroh bo'lib. Bu juda yaxshi, demak, maktab muqaddas maktab va eng muhimi iste'dodlarni yetkazadigan maktab degan fikr insonning qalbiga bir ruhiyat baxsh etadi. Viloyat hokimi o'rinbosari ham shu maktabda. Shu maktabda. Rahmat sizga. Siz qaysi fan bo'yicha o'zingiz? Kimyo. Yaxshi. Shu maktab bilan bog'liq holda o'zingizning mulohazalaringizni aytsangiz. Marhamat. Men bu tomonga o'tib turaman. Bemalol. Marhamat. Shu 83-yilda birinchi sinfga shu viloyat hokimi o'zi birinchi sinfga kirilgan, keyin 10 yil o'qib, 10 yildan keyin shu oraliqda bizda direktor bo'lib Madmusayeva Zamiraxonga direktorlik qilganlar. O'sha davrdagi o'quvchilardan hammasi mana Iskandar hamroh, Samandar hamroh bo'lib viloyat hokimini o'rinbosari Yusuf Tolibjon. Bundan tashqari nimalarda bor xonim? Rahmat. Aka, rahmat sizlarga. Rahmat. Bojxonalarda nimalar ichki ishlarda juda ham ko'p edi sobiq bitiruvchilar. Qaysi jabhaga borsangiz, o'sha jabhada chiqadi. Sobiq bitiruvchilarning qatoridan bittasi menman. Men o'zim o'qib 10 yil o'qib, nima institutda o'qib, keyin keldim. Va shu maktab direktorlari ham Bening maktab aro buldur murodim, xatimdek chiqsa imloyu savodim deydi. Demak, biz savodni ham, imloni ham, alibbani ham shu yerdan boshimiz o'rganamiz. Men xursand bo'laman. Men butun respublikaga arab alibbosini o'rgatib tanilganman. Va meni shu 25 yil televizorda boshlovchi bo'lishimga sabab namanganliklar bo'lgan. Shu paytda arab yozuvini o'rgatish boshlangan paytda 1000 ta xat kelgan bo'lsa, o'shaning ichida 800-tasi Namangandan bo'lgan. O'sha Jumaniyoz aka degan olib borsin, Rahimboyni bilmaydi. Jumaniyoz aka ko'rsatuvni olib borsin deganlar, ularni oqibati hozir bilan 25 yil davomida ko'rsatuvni olib borgan. Sizlardan minnatdorman demoqchiman. Rahmat. Biz Yovdinaga tomonga boramiz. Qasagan bo'ladi. Sog' bo'ling, rahmat. Kelaveramiz. Davom etamiz, kelyapmiz. Rahmat, katta. Jazirbek Ermuhammed bizni madaniyat vazirligida boshqarma boshlig'i sifatida bizni rahbarimiz sifatida guruhga hozir kelib turibdilar. Endi bizda suhbat Ziyodinaga, yozish jarayoni ketyapti. Mana tashrif bilan ko'zlangan maqsad o'zingiz bilsangiz aytib yaqinroq keling. Dunyoda juda ko'p tala to'plar bo'layotgan bir zamonda mana Ukrainadagi holat, Rossiya o'rtasidagi munosabatlarni dunyo iqtisodiga, siyosatiga, hayotiga ta'sir qilib turgan bir paytda muhtaram prezidentimizni mana shu yurtni azizligi, elni azizligi, mana shu prezidentni tamoyillari qarang. Davlat organlari xalqqa xizmat qilishi. Boshqa sohalarniki aytib o'tirmay, hamma sohada dunyo o'rganadigan ochiq bir laboratoriya bo'ldi O'zbekiston. Tinchlik, xotirjamlik,
farovonligimni odamlarni kaybedaman. Namangandagi hozirgi borgan joyimizdagi ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamga yaratib bergan sharoitni qarang, ayollar bilan qarang, mana shunaqangi amaliy ishlar bo'layotgan joydan xalq endi rozi bo'ladi. Prezidentimizni xalq rozi bo'lishi uchun har bir rahbarni baho berishda xalqni roziligiga qarab. To'g'ri. Mana Namangan, mana inauguratsiyada ham qatnashganim bekorga gapirmayapman. Prezident Namangandan qursin va namanganliklar ham qursin. Mana o'sha o'tgan tashribda Namanganga shu qilinayotgan ishlarga namanganliklar yaxshi yashashga haqqi bor dedilar da. Va 30 yilda berilmagan mablag'ni mana shu bugun tashlab ketaman dedilar. Mana bularni mana mablag'ni sarflanadigan joylar. Mana shu muhit, maktab, o'yjoy odamlarni tafakkurini o'zgartirayotganda. Bunga qarab masalan qaysi o'quvchi mana shu yerga loysa chiraydi. Qaysi o'quvchi shundoq chiroyli zallada yuguradi? To'g'ri. Men bitta gap ko'p gapiraman. Dunyoning qaysi mamlakatiga qaysi boy har yili o'yinni remont qiladi? Biz nima qilamiz? Har yili ta'mirlashimiz kerak. Buni ham kechimiz 3 yil, bo'lmasa 5 yil chiroyli ko'zi qorasidan asrab, ehtiyotlab shu mablag' davlatni byudjet hisobiga bo'layapti. Shuni kechasi bildan bir yo'l ehtiyotlashmasmi? Yashang. Shu yurtni mana ma'murchiligi, sho'rlik bukunligi, eng muhimi prezidentimizni hamma siyosatini tub maqsadi insonni manfaati. O'zbekistonda yashayotgan xalqlarni xotirjam, tinch, osoyishta yashashini sharoitini yaratib berish bo'lyapti. Mana sharoit. Mana yangi O'zbekiston. Mana odamlarning dunyoqarashi. Yodiringa mana hozir aytganingizdek, davlatimiz rahbari ilk prezidentlik faoliyatini boshlagan paytda bitta g'oya bilan boshlandi. Demak, xalqni rozi qilish kerak. Xalqning roziligini, xalqni roziligidan topgan odam boshqacha. Buyuk inson. Bu bir. Yana bittasi, insonlarda odamlarni dardi tashvishlarini o'ylab yashash odamiylikning eng muhim mezonidir. Mana ularning shiori. Mana bugungi ana shular quruq so'z de emas. Mana amalda ko'rib turganimiz nihoyatda xursand bo'lamiz. Siz mana ko'p yillar davomida shu tizimda ishlab kelgansiz. Ma'naviyat, ma'rifat bo'lsin mana ishlab chiqarishda ishladim. Ishlab chiqarish xalqoz rahbari bo'ldim. Buniqa sharoitda biz yetti uxlab shimizga kirmaganmiz. Rahmat. Bugun mana shu paytda ilgari butun o'zbek xalqi qayda yurardi? Dalada yurardi-ku. Baraklarda yotardi. Poyoni yo'q, hali paxta puli rejasi. Rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Notukus YouTube'dagi Notukus kanali doimo siz bilan birga. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.